Har bitta xonadonga bosim rostlagich uskunasini o'rnatish bo'yicha ishlar qilinyapti degan axborotni berdingizda. Bu qancha qismni qamrab oldi? Bu borada amalga oshirilayotgan ishlar, bu har bitta xonadonga individual tartibda bosim rostlagichi o'rnatilishi, bu faqatgina yerli xonadonlarda amalga oshiriladi va bugungi kunga kelib 1 400 000dan ortiq iste'molchilarimizni ikki bosqichli tizimga o'tkazish imkoniyatiga ega bo'ldik va bu jarayon bugungi kunda ham davom etib borilmoqda. Bu yil 12 oy davomida bu jarayonni to'xtatish niyatimiz yo'q. Hozirgi kunga kelib turib yerli xonadonlarimizni qariyb 50% qismini ikki bosqichli tizimga o'tkazishga ulgurgan bo'lsak, bu jarayonlar har yili belgilab beriladigan o'sha kuz qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish borasidagi hukumat tomonidan beriladigan qaror talablari va ularga qo'shimcha ravishda Hududgaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati o'zini mablag'lari hisobidan iste'molchilarimizni yaqin kelajakda ikki bosqichli tizimga to'liq o'tkazish imkoniyatiga ega bo'ladi.